uzhits.net taqdim etadi. Hovlimizga bir kuni kirib keldi farishta. Hamma xursand shu kuni oppoqqina bolishda. Yotar edi jilmayib ko'zlarida sehr bor. Yaratganga ming shukr, endi meni singlim bor. Ba'zilarda besh o'g'il, lekin bitta singil yo'q. Mening esa singlim bor, shundan mening ko'nglim to'q. Bir onaning o'rnini bosolmaydi besh o'g'il, lekin ona o'rnini bosarkan bitta singil. Mening esa singlim bor, meni shakkan singlim bor. Marjon ko'zlaringdan oqmasin hech ko'z yoshing, onam dayin bo'lsin seni bag'ringdagi bardoshing. Joning omon bo'lsin deyman, bu yagona o'tinchim. Aka degan so'zlaringdan singil jonim sevinchim. Dadam ishga ketgan mahal orqasidan ergashib, to'ng'ich akam qizi bilan o'ynashib goh talashib. Onam deydi mehribonim, erka toyim quvonchim. Sen uyimiz farishtasi, singil jonim sevinchim. Mening asal singlim bor, meni shakkan singlim bor. Bir xush xabar bor. Qanaqa? Sizni shuncha qayg'urganlaringiz, mehnatlaringiz zoye ketmadi aka. Men O'zbekistonning eng sara shifokorlari bilan birga Britaniyaga operatsiyaga jo'natishmoqchi aka. Britaniyaga? Meni singlimni-ya? Aytaman takrorda.